Hakan Mengüç. Hiç bir uçraşu tasadıf emas. Zukko kitobxon nashriyoti. Ushbu kitob hayotiy voqealar asosida yozilgan. Audio kitobni Baxtiyor Mo'minov o'qib tayyorladi. Hayotni boshidan boshlash imkoni bo'lganda edi. Ko'proq dam olgan bo'lar edim. Hayot yo'limni kattalarning jiddiyligi bilan emas, bolalarning beg'uborligi bilan yashagan bo'lardim. Eski tajribalarim asosida jismimning ishoralariga ko'ra harakat qilishga o'rganib qolganman. Soatdan foydalanmasam ham, uyg'ongan paytimda to'g'ri vaqt ekanligini his qilardim. Kun hali chiqmagan, tashqarida salqin, ammo sof shabboda bor edi. Bo'la qol endi, dedim ichimdan. Vaqt bo'ldi. Azraning xonasining eshigini taqillatdim. Ochig'ini aytganda, uni uyg'otish umuman oson bo'lmadi. Ilk kechasini o'rganib qolgan yotoqda o'tkazganimdan mamnun edim. Chodirda uxlashga majbur bo'lsak, uzoq muddat o'ziga kela olmaydigan darajadagi tunni og'ir o'tkazardi. Birozdan so'ng sochlari to'zg'igan, yuzi shishgan, ko'zlari yarim ochiq holda eshikni ochdi. Men tushimda eshik taqillayapti deb o'ylabman. Ammo sen meni tushingda ko'rganing aniq, dedi Azra. Tayyorlan, chiqamiz. Qayerga? Deya e'tiroz bildirdi. Hali tong ham otmadi-ku. Go'yo boradigan joyimiz bor deb gapiryapsan, Hakan. Yotib dam olaylik. Boshimizga nima kelishini bilmaymiz. Ushbu fursatdan zavqlanaylik. Ammo hozirgi vaqt meditatsiya uchun eng qulay payt. Buni boy berib qo'ymaylik. Uni sen qilaver. Mening meditatsiya bilan umuman ishim yo'q. Endi eshikni yopmoqchi edi, to'xtatdim va bu yerda qoidalarni men aytaman, kichik xonim. Bir hafta davomida shunday. Qiladigan boshqa ish yo'q. Bo'la qol, tayyorlan. Sudralib xonasidan chiqdi. Asablari buzilgan edi. Ammo endi qo'pollik qilmaydigan bo'ldi. Kutish zalidan bog'ga yo'l oldik. Havo nam va salqin edi. Har yerdan nam tuproq, daraxt va gullarning ifori kelardi. Shiyponchaning oldida yolg'iz o'tirgan Dominikni ko'rib, ikkimiz ham hayron bo'ldik. Sen bu mahalda hali kun chiqmasidan uyg'ongan ekansan-da, shundaymi? Hayotim davomida har doim shunday vaqtda uyqudan turganman. Eng yaxshi biladiganim shu. Shunchaki hozirgi kunga qadar o'zimni o'limga yanada yaqinlashtirishimga sabab bo'lgan ishimni endi yanada ko'proq yashash uchun qilyapman. Yana uyquga ketib, dam olish mantiqliroqdek, dedi Azra uyquli ko'zlari bilan qarar ekan. Chunki senga vaqting ko'proqdek tuyuladi, deya javob berdi Dominik. Vaholanki, hech birimizning vaqtimiz ko'p emas. Har bir kun so'nggi kun bo'lishi mumkin. Buni bilmaymiz axir. Ertalabdan o'lim, so'nggi kun, boy berilgan fursatlar haqida gaplashyapmiz, deb Azraning shashti pasayganini sezdim. Ichidagi kechinmalarni ortiq gapirmasa ham sezayotgan edim. Biroz avval yotog'iga qaytishni istayotgandi. Hali ham uyqusi ochilmagan. Atrof qorong'u. Hech narsa bo'lmagandek qaytadan uxlashi mumkin edi. Uchalamiz birgalikda meditatsiya mashqlarini qilishni taklif etdim. Dominik hech ikkilanmasdan qabul qildi. Azra ham chorasiz bosh silkib qo'ydi. Bo'la qolinglar, bajaraylikda borib yotaylik. Ammo ogohlantirib qo'yay. Bu ketishda meni yarim yo'lda yo'qotasan. Kecha sufi eding, bugun hind. Bunday tezlik bilan o'zgarishing men uchun haddan ziyod og'irlik qilyapti. Azraning hazilini eshitib, Dominik ham o'zini kulgidan to'xtata olmadi. Va juda quvnoq juftliksiz haqiqatan ham, dedi.
bu yo'l sizlar uchun qanday yakun topishiga qiziqyapman. Xastalikni yenga olsam, bir oydan so'ng albatta Istanbuldagi eshigingizni taqillataman. Nimalar bo'lgani, qanday yakunlangani haqida bilishni istayman. Albatta. Ammo hozir meditatsiya vaqti. Qo'shimcha qilib aytaman, bu Hind yoki Buddizm tillaridan kelgan so'z emas. Ya'ni, masala Hind bo'lish bilan bog'liq emas. Meditatsiya fransuzcha so'zdir. Aksariyat lug'atda fransuz tilida ifoda etilgan meditatsiya so'zi turk tiliga tafakkur deb tarjima qilingan. Fransuz tiliga ham lotincha meditatio so'zidan kelgan. Lotinchada chuqur fikr degan ma'noni bildiradi. Ya'ni sizlardan istayotgan yagona narsam shu bir soat davomida sukut saqlagan holda chuqur fikrga g'arq bo'lishdir, dedim. Menda o'ylash uchun mavzu ko'p, dedi Azra shiponning bir chetiga o'tirarkan. Qaysi birini o'ylay? 2 kun shu yerda qimirlamay o'tirsam ham o'yim bitmaydi. Biroq meditatsiya bunday narsa emas, Azra, dedim. Va so'ngra ularga men shukronalik meditatsiyasi deb nom berilgan meditatsiyani qildirdim. Odam bolasi o'zi ega bo'lgan ne'matlarni tezda unutib qo'yadi. Xazina sandig'ining ustida o'tirib tilanchilik qilishdek gap. Shukronalik meditatsiyasi ega bo'lgan narsalarimizni unutmaslikka xizmat qiladi. Kuchimizni yuksaltiradi, axloqimizni to'g'irlaydi. Shams Tabrizi aytganidek, shukr qilganimiz sari shukr qiladigan narsalarimiz ortib boradi. Meditatsiyamizga tonggi shabboda, qushlarning sayrashi va xurozlarning qichqirig'i musiqa kabi hamrohlik qildi. Meditatsiya yakunlangach, hammamizning kayfiyatimiz o'zgardi. Azraning yuzi kular edi. Ikkalasi ham menga minnatdorchilik bildirdi. Nonushtadan so'ng birgalikda Ayo Sofiya masjidiga bordik. Uning tarixini Dominik batafsil so'zlab berdi. Nazdimizda ham ibratli, ham ko'ngilochar ekskursiya bo'ldi. Tushlik vaqtidan so'ng xayrlashish onlari keldi. Ayo Sofiya masjidining ro'parasidagi choyxonada xayrlashdik. Dominikka yordamlari uchun tashakkur bildirdik. Nasib qilsa, inshaalloh bir oydan so'ng ko'rishamiz. U ham Iznikda 2 kun qolib, so'ng Istanbulga qaytadi. Davolanish jarayonida uni og'ir muolaja kutayotgan edi. Men manzilini yozib berishini so'radim. Qaytishim bilan unga bir nay yo'llayman. Shifoxonadan chiqqach, nay saboqlarini albatta boshlaydi. Shunga kelishdik. Sumkalarimizni yelkamizga osib, Azra bilan yo'lga otlandik. Iznikdan Orxangaziyga yo'l oldik. Haqiqatan ham kutilmagan buyuk sarguzasht qurshovida edik. Bu yo'l qayerga olib borishi, qayergacha yetishi, biz yo'lning qayerda boramiz, qayerda yo'qmiz, birortasini ham bilmaymiz. Ko'p gaplashmasdan yonma-yon ketaverdik. Yurgan sari terlashni boshladik. Ora-sirada shamol esayotganiga qaramay, havo dim edi. Issiqlik safarni ancha murakkablashtirdi. Bir payt Azra go'yo yig'layotgandek ko'rindi. O'zi hech narsa demagani bois gapirib, ichki tuyg'ularga aralashishni istamadim. Kim biladi, xayolidan nimalar o'tyapti? Qaysi qo'rquvi yoki qaysi zaifligi bilan yuzma-yuz kelgan? O'zimni ahamiyatsizdek his qilyapman, dedi birozdan so'ng. Indamadim. Hech narsa demadim. Nega ahamiyatsizdek his qilganini so'rashni men ham istamadim. Ba'zan sukut suhbatdan samaraliroq. Zotan tushuntirishni istasa, tushunar edi. Yana biroz yo'l yurganimizdan so'ng Azraning quvonchli hayqirig'ini eshitdim. Moy chechaklar, moy chechaklar, dedi bolalardek beg'uborlik bilan. Yonoqlardan tomayotgan yoshlarini ham ko'rdim. Beg'uborligiga qo'shilgan achchiq ko'z yoshlar. Qandaydir murakkab ruhiy holatda edi.
kim biladi, qalbining tubida qanday to'fonlar ko'tarila boshlagan edi. "Moy chechaklarni sevaman!" deya baqirdi. Yugurib borib, moy chechakzorga otildi. Hech birini uzishga ko'zi qiymay, egilib hidladi. Hatto ular bilan suhbatlashdi. Mayin silab qo'ydi. Go'yo baxtlidek ko'rinardi. Gullarning orasida biroz o'tirdik. So'ng sumkasidan pushtirang kundaligini chiqardi. "Endi sen meni tingla, Sofi. Nafaqat sen qayt qilib maqolalar yozasan. Biz ham kam emasmiz. Sen bilan tanishganimdan so'ng men ham qayt qilib borishni boshladim, afandim." Ochig'ini aytganda, zavqlandim. Ichimda anglab bo'lmaydigan huzur bor edi. Azra daftarini titib, menga o'qib berish kerak bo'lgan sahifani izlashi meni hayajonlantirgan edi. "Bo'ldi, topdim," dedi va o'qishni boshladi. Hayotni boshidan boshlash imkoni bo'lganda edi, ko'proq dam olgan bo'lardim. Hayot yo'limni kattalarning jiddiyligi bilan emas, bolalarning beg'uborligi bilan yashagan bo'lardim. Ko'proq toqqa chiqqan, ko'proq daryoga tushgan va kun botishini ko'proq kuzatgan bo'lardim. Haqiqiy muammolarim ko'proq, xayoliy muammolarim esa kamroq bo'lardi. Qaytgancha yaxshi onlarim ham bo'ldi va har bir narsani qaytadan boshlay olsaydim, yaxshi onlarni ko'proq qo'lga kiritgan bo'lardim. Hatto yagona maqsadim go'zal onlarni ketma-ket yashash bo'lar edi va moy chechaklarni yana ham ko'proq sevgan bo'lardim. Ba'zi so'zlarning o'zi chuqur ma'noga ega bo'lishi mumkin. Insonning aytgan gaplariga kattaroq mazmunan va ma'no bag'ishlaydi. Azra qayd daftaridan o'qigan bu so'zlar balki hech narsani ifodalay olmagan bo'lar edi. Biroq bular hayotning so'nggi onlariga kelgan 89 yoshli ayolning ko'nglidan chiqqanini bilish har narsaning mohiyatini o'zgartiradi. "Moy chechaklarni yana ham ko'proq sevgan bo'lar edim," deya takrorladi Azra. Tan olib aytamanki, ushbu jumlalardan etim jimirlab ketdi hakan. 89 yoshli ayol uzoq umr kechirgan, ammo hayotini kichik tafsilotlar bilan ta'riflagan. Juda ta'sirli, shunday emasmi? Tasdiqlagandek bosh silkib qo'ydim. Azraning daftarini olib, o'sha joyini yana bir bor o'qidim. Yashash imkoniyati yana berilganda edi, ko'proq dam olgan bo'lar edim. Aslida naqadar bebaho ogohlantirish, ayniqsa bugungi odamlar uchun. Hammamiz doimo shoshamiz, lekin qayerga borishni bilmaymiz. Biz shunchaki shoshyapmiz. Bizni shoshqaloqligimiz xohlagan joyimizga erta olib bormaydi. Bundan tashqari, agar biz dam olmasak, o'zimiz erishmoqchi bo'lgan joyga kechikamiz. Hayot yo'limni kattalarning jiddiyligi bilan emas, bolalarning beg'uborligi bilan yashagan bo'lar edim. Shubhasiz, ajoyib gaplar. Asl donolik bolalikda yashirin. Bolalar bizga katta yoshdagi jiddiy insonlarga qanchalik ko'p narsa o'rgatishga qodir. Kichik xonaning ichida bir necha buyumlar bilan qanchalik baxtli bo'lib o'yinlar yaratadilar. Hatto kimdir xafa qilsa ham 5 daqiqadan so'ng xafagarchilikni unutib, hech narsa bo'lmagandek yarashib oladilar. Hech narsaga qaramay tabassum qilishda davom etadilar. Vaholanki, katta yoshdagi insonlar jiddiyatni ma'rifat deb hisoblaydilar. Kulish beg'amlik, g'urursizlik, yengil tabiatlikdek go'yo. Jiddiyat esa go'yoki ishonch beradi. Holbuki mutlaqo aksincha. Kulish yaratuvchanlik, foydalilik demakdir. U birlashtiradi, ilhom baxsh etadi, kuch beradi. Jiddiyat xastalikdir. Zaharlaydi, toliqtiradi,
yolg'izlikni his ettiradi, jiddiyat foydasizdir. Yashar Kamol o'zining she'rlarida quyidagi go'zal so'zlarni aytgan. Tabassum qil, bitsin qorong'ulik. Tabassum qil, ajablansin umidsizlik. Tabassum qil, gullar ochilsin yuzingda. Tabassuming ila taralsin yorug'lik. Ko'proq toqqa chiqqan, ko'proq daryoga tushgan va kun botishini ko'proq kuzatgan bo'lar edim. Haqiqiy muammolarim ko'proq, xayoliy muammolarim esa kamroq bo'lardi, degan jumlalar. Balki Azraning daftarga qayd etilgan ushbu satrlar uning xayol urug'lari bo'lgandir aslida. Endi esa ushbu urug'larning hosilidan bahramand bo'lyapti. Yaxshi onlarni ko'proq qo'lga kiritgan bo'lardim va moychechaklarni yana ham ko'proq sevgan bo'lar edim, deya yakunlangan qayd. O'zini moychechaklarning bag'riga beg'uborlarcha otgan yosh ayolga qarar ekanman, xayolimga yozganlari va yashab o'tganlarining o'rtasidagi o'xshashliklar kelardi. Bilasanmi, Azra, yozganlaring kabi yashayapsan. Payqaganmisan? Ha, payqaganman. Bunga vositachi bo'lganing uchun rahmat. Hatto shu bir kunning ichida ko'p narsa o'rgandim. Sen ham menga yordam berding, Azra. Masalan, men bu moychechaklarni ko'rmagandim hatto. Xayolimda faqatgina safar. Atrofimda nimalar bo'layotganligiga e'tibor qaratmadim. Orqa oldimga nazar solishimga sababchi bo'lding, Azra. Balki hatto hayotimni shu tarzda yashayotgandirman. To'g'ri, oldimizda yetib borishni maqsad qilgan bir bekatimiz yo'q. Faqatgina yo'l bosib o'tishni o'zimga maqsad qilganman. Yagona maqsadim shu deb o'ylaganman. Ammo yo'lning atrofi tasodiflar bilan to'la. Yo'lning atrofi go'zalliklar, ishoratlar, imkoniyatlarga to'la. Buni ham ko'ra bilish lozim. Ko'zlarimni yo'ldagi moychechaklarga qaratganing uchun sendan minnatdorman. Ustozim aytganidek, safarga sof niyat ila fikr qilish va o'rganishni maqsad qilib chiqsang, kibringdan yiroqlashsang, bilishing kerak bo'lgan narsani o'rgatuvchi dono insonlarga duch kelasan. Men ustozni yodga olib, xayollarga berilgan edim hamki, Azra, men nay chalishni istayman, dedi bo'g'ilgan, ammo samimiy ovozda. Yuqori ishtiyoq bilan nayni qo'liga oldi va bir necha marotaba pufladi. Ammo bo'lmadi. Nay u bilan suhbatlashishni istamasdi.